Assalomu alaykum qadrli do'stlar. 2025-yil 31-iyul sanasida eng yangi sortlardan Eron nok o'rtalab pishib yetildi. Oq nok ham deyiladi. Kivi nokdan keyinoq pishadi. Hosildorligi zo'r, juda ham suvli, juda ham shirin noklardan. Mana 2-yildan 100% hosilga o'tirgan o'rtalar. Bulardan kalta olib mana bag'larga ulatganmiz. Buni bizda ishonchli ko'chatlari bor. Ko'chatlariga zakaz berib qo'yaverasizlar. Ko'chatlariga zakaz olishni boshlaganmiz o'rtalar. Nokdan boq qilaman deganlarga bu ham juda ham yaxshi tanlov o'rtalar. Juda shirin noklardan oppoq salfetkalarga o'ralib sotiladigan Eron nok mana shu nok bo'ladi do'stlar. Mana yeb ham ko'rsatamiz qani. Bismillahirrohmanirrohim. Mazasiga umuman gap so'z bo'lishi mumkin emas do'stlar. Juda ham shirin noklardan. Mana hammasi bir xilda mevaga o'tirgan o'rtalar. Xudo xolasa noyabr oyidan ko'chatga ekilish mavsumi boshlanadi. Kimda mana shunday boq qilish xizmatlari bo'lsa bizga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa chiroyli qilib boqib beramiz. Bu kivi nok, bu ham o'shalar bilan bir xil paytda ekilgan. Mana bu ham mevaga o'tirgan, 4-5 ta hosili bor. Tagi nok o'rtalar. Olmurutga payvand bo'lgani ham mana shunaqa 2-yildan 100% hosilga kiradi do'stlar. Mevali ko'chatlar asortiment barcha turidan bor. Aloqaga chiqaverasizlar o'rtalar.